Assalomu alaykum. Hilolning o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolosa 25-sentyabr. Bugun Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida Shaman Qirg'iz mahallasida bo'ladigan kurashga bugun salomlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Har doimgidek eslatib o'tamiz, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hozir salomlarni birma-ketin sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Keyin soat 10:30, 11 ga yaqin boshlanadi. Bemalol kelaveringiz. Palonlar kelayotganlar bo'lsa, xudo xolosa bugun chiroyli promoferlarda yetkazib borishga harakat qilamiz. Mana bu hozir birinchi toyi, o'zi obshi toy salomlari 5 ta qo'yilgan mana. Bu yoqda 2 ta, bu ona yoqda yana 3 ta bor. Xudo xolosa bugun ko'ramiz. Qani qaysi palonlarga nasib qilar ekan 5 ta toy. Keyin undan tashqari yana 5 ta tonalari bor. Mana 3 ta toy. 3 ta toylar ham bir-biri bilan mana yuribdi mana. Hozir stadiondamiz. Keyin Telegram gruppalarimiz bor. Telegram gruppada lokatsiyalar tashab qo'yibmiz hammasini. Shu lokatsiya bilan kelaverasizlar. Mana bu yoqda 2 ta tanasi bor. Yana 3 ta tanasi bor. Obshi salimlar 5 ta toy, 3 ta tana, 5 ta tana. Mana hozir salimlarni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana 2 ta nor tuyasi bor. Xudo xolosa mana katta bir ulkashli katta tuyalarimiz mana xudo xolosa. Birinchi tovoqqa, super tovoqlarga qo'yiladi mana 2 ta tuyasi bor mana. Xudo xolosa bugun shu tuyalar bittasi Zohid Polonga nasib qolsa, xudo xolosa chiroyli qilib ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana hozir shu maydoni. Mana shu maydonga kelaverasiz, oshi berilib, bizlar ham shu osh deb sizlarga salomdan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Shunday ekan, kelaverasizlar. Mana salomlar hammasi shu 5 ta tona, 5 ta toy, keyin 2 ta katta norta. Undan tashqari pul salomlari ham bor. Bemalol kelaverasizlar akalar. Kanalimizga podpisasi bo'lib qo'yishni ham unutmangizlar. Keyin like bosishlaringizni ham.